jahonda mushundaqmi sharmanda ona bola bo'lamdi. Qurib ketsin bularning yaxshi ko'rishlari. Men bilan yushurin er-xotin bo'lib o'tadigan va'da bergan. Ana bola ishqinglar nimandaq tarchiqda odam qistig'ila amroq. Sizga desam qarang. Ko'ngil degan shundaq saranglaymi ekan. Faqat menga xufiyani erim bo'lishni xohlasanglar, hamma narsang mendan. Zuvaningni yig'ay. Bu to'ymi ilojsizlikdan bo'ldi. Uni olsang, u sana avlod qoldirib beramaydi. Yo'qol, o tegipa so'g'ri. Xo'p bo'ldi. U ichi qo'tir, maras xotin. Voyay. Asrat ko'chisi. Povest. Abdori Ayşem İsmail Tabassum. Birinci qism. Yana seni ko'gili keldim, gulum. Ayni yillari sen bilan yandishib manqan. O'rik daraxtlari soyi tashlab turgan yo'llardan mengib, sening tonish hiding singib ketgan mahallaning sap havosidan qiynib nafas elib, sen amroq qizil attirgul elib. Shunchalik arzu qilaman gulum. Ko'zingni ichib, menga bir qaragan bo'lsang, yili hammu shu chaqdagiga o'xshash pisingni kulib, ondan oldimda qayg'itib qochgan bo'lsang, men kayningdan qo'g'lab berib, ikki o'rmi chechingning birini tatib qo'yib qichib ketsam, sen ochiqlab terikib, meni qo'g'lab ketsang, sho'x kulkimiz etiz qirlog'ichi yangrab, g'amsiz dallab yurgan qushqashda yana bizdan qo'rqishib purrida uchishgan bo'lsa, bugun mahallimizning oyoq izimiz qolgan har bir bulung pushqoqlargacha aylanib chiqdim. Nagila borsam, sening xushbichim simoying ko'z oldimda ayon bo'ldi. Sen xuddi qo'zlaringga o't og'an tag'arni yutib, qo'noqlik ichidan chiqadigandek. Suv usqan chelikingni ko'tirib, ko'l bo'yidan keladigandek. Yelim ko'lig'ili jigidilikka mangan yo'lingda men bilan do'qurishib qoladigandek. Yumshoq to'pliq yo'lda etizga non va choy ilib, yalang oyoq mengayotgandek. Uyingning oldida adashlaring bilan qiqas selib, kulishib, tepkish o'ynayotgandek. Qo'ylaringni oldinga selib haydab, mahallaning chetidagi yordamlikqa qo'y boqilib ketayotgandek. Liqqada o'rik targan sevitingni tasdikda ko'tirib, beg'ingdan chiqib kelayotgandek. Ishqilib, nagila qarsam sen, nagila borsam sen. Xuddi bu mahallaning hamma nimasi seni o'z bag'riga singdirib atgandek, sen ba'ayni bu mahallaning mavjudligiga aylanib ketgandek. Bilamsan, Rizvonim, mahallimiz menga go'yo sen bo'lib ko'rinadigan bo'lib ketdi. Bara seni seg'insam, bu mahallaning hamma yo'l, hamma ko'chalarini, har bir tuproqini qo'ymay aylanadigan bo'lib ketdim. Hozir o'tmishimiz men qaytirqinib aslaydigan eng go'zal jarayon. İşkimizga taalluq har bir kun, har bir ish men eng to'la o'ylaydigan go'zal kechirmish bo'lib qoldi. Sen meni agashtirib berib, qari beshida somkangni menga tutqizib qo'yib, o'zing o'g'irlikqa tushgan o'sma etizining o'rniga hozir cho'ng gullik maydon yasalibdi. Esingdami? Shu chaqda o'sma egisi ayol qo'lidagi tayoqni shiltig'inicha seni qo'lab kelganda, o'ttirdagi eriqdan bir taxlapli o'tib, qo'limdan tatqan peti qochgan eding. Menmo ixtiyorimni sana topshirib, kayningdan billa qochgan. Keyin bu ish ota-onamizning qo'lqiga yetganda bo'ldi deguchi gap anglagan edik.
Şu açığında her günü mektepten koyup berilgenden keyin ata-aytan şu yerge berip osmu o'g'irlaydigan, osmulardan yulg'uningni yulib, yulmag'iningni dassab chaylab etadigan bo'lib qolgan eding. Undaq qilmag'ina, dedim bir kuni sen dassavatgan osmularga ichim og'rib. Açığını egisi keltirse ulardan chiqasan qandaq bo'ladi? Qarg'ina, bir chiroyli o'sgan o'smalarni vayron qilib etding. Onam menga Gulgiya ziroatlarmijon, uni o'rinsiz dassashga, uzib, yulib, buzib chaylashga bo'lmaydi degan. Sen gapimni anglab bir haza jimib ketding. Ondan qo'lingdagi bir tutam o'smini siqimdig'iningcha etis qirida o'ltirib olib, o'sma egisini saqlading. Ammo ketayli desam unimay, toki o'sma egisi kelib, ikkimizni tillab, qarg'ab qo'lg'andila, uning oldidan qechib, yiqillab kelsa tutib bermay, kayningda qolsa to'xtab turib, qo'li yetgidekla orliq qolganda yana qechib, uningga bir soatcha o'zingni qo'litib o'ynab, achchig'ini chiqarib olding. Shuningdan keyingi kunlardami o'xshashli mushu usul bilan o'sma egisini jili qiladigan bo'lib olding. Aradan uzoq o'tmay boshqa kentdagi boshlang'ich maktabda o'tkazilgan 6-oyning 1-kunidagi bolalar bayramlik faoliyatga qatnashib, yenib kelarimizda eliqi ayolni cho'ng yo'l bo'yida bir siqimdan qilib bog'lab olgan bir sevat o'smini oldiga qo'yib olib, shu o'smalarni o'tgan kashkallarga tanglab, O'sma alamlar, ep qo'ysila, piyozliqning o'smisi. Bekli chiroyli chiqidi, azon bervatdim. deb xaridorga selavatgan holatida ko'rib qoldik. Uning yanida sen etizida o'sma o'g'irlavassang, eriqning bu tarafida sana chekitda qarab turadigan, eliqi burnidan potla, yuzidan qasmoq o'ksimaydigan, kiyimlari kir va yirtiq, doimla eg'i ochiq ishdan kiyadigan, beshining u yerini tamratga bosgan, tavuzda qo'rsqi oldiga do'mbiyib turadigan 2 yoshlar chamizdagi o'g'il bolami bor bo'lib, bola u ayolga esilib, qag'ishlik qilib, "Ana, non" deb yig'layotgan edi. Shu chaqda ayol qo'lidagi o'smini tanlagan xaridor nazar ko'zlimi sep qo'ymay ketib qoldi. U umidsizlik ichida qo'lidagini sevatga tashlab, eliqi potli chiroy bolani quchqiga oldi va Yig'lama jinim balam, yig'lama. Ma u o'smalarni sassam, sana non, yangi kiyim ep beraman. Birdam chidig'in balam, ha? Appoq balam, gap angla. Azroqli chidasang, non og'udek pulimiz bo'ladi. deb bolani paplab ketdi. Sen shu chaqda izingda bir haza turib ketding. Chiroyingdagi ma'yuslik men debli chiqib turadi. Menmi xuddi sana o'xshashla eliqi ona bolaga ich og'irtib qoldim. Bayramlik faoliyat oxirlashgandan keyin maktab yenidagi samsixonadan yeningda bari yo'qi 3 yuan pulingga 3 tal samsi elib yeyishga ko'zing qiymay, Anamga kelim siqildi. Uyga opirib, anam bilan yeyman. deb yondirib kelgan edim. Sen shu samsini ching'ida siqimdab, oldinga necha qadam mangding. Lekin oraliq ozli qolganda shappada kayningga burilib, samsini manga tutqizib, Sen opirib bera? debla yugurib ketib qolding. Men sen bergan samsini opirib, ayolning qo'liga tutqizib qo'yibla kayningdan yugurdim. Ayolning shu chaqdagi hayronlik va minnatdorlik to'kilib turgan ko'zlari hozirmi boyiqidekla ko'z oldimda. Shu ishdan keyin sen u ayolning o'smisini o'g'irlamaydigan, pat-patla eliqi bolaga kamput, qand gezak degandek narsalarni tutqizib qo'ydigan bo'lding. Lekin qishingdan o'sma o'ksimaydi.
so'rasam, o'ylanga o'sma teribag'iningni, shu o'smalarni qo'yayotganingni deb bergan eding. Bilamsan, gulim. Doimla eg'i ochiq ishdan kiyib, potlisini eqitib yuradigan, sen doim kamp tutqizib qo'ydigan yeli qibala hozir yezi markazida cho'ng bir talla bosir ichib oldi. Ko'rishib qolsak, sening gapingni qilib ketadi. Deyishcha, onasining shu chog'dagi o'sma, o'rik, ujmi setib oilasini qambishi uning tijoratga bo'lgan qizg'inligini uyg'otgan eng dastlabki haydatgich kuch bo'lib qopti. Sening uningga bergan kamput, qan gezaklaring uning bolliq qalbida Manchu cho'ng bo'lsam yo'g'on do'kon ichib, mushunda qand gezak, kamputlarni doim yelaydigan bo'laman. Ham Rezvon ochimg'imi jiq kamputlarni berman. deydigan bir orzuni shakllantirib, seni izchil qalbida saqlab kelishiga ham yaxshiligingga javob qaytarish uchun uzluksiz tirishishga turtki bo'ldi. Bilib bilmay u bolaga naqadar buyuk bir muhabbat berding, ha, gulim. Shu bolani ko'rsammi, seni ko'rgandek bo'lib, yuragim bir yashirdi. Shu yashirish bilan tang qalb jarohatlarim qanab, hijron zardobi yuragimni nishonlab oqdi. Seni shu qadar sevindimki, gulim. Shu topda ko'zingni ichib, o'rningdan turishingni, qo'limni tutishingni, mangzimga yiqib, muramdan chingida quchoqlashingni to'limi arzu qilaman, gulim, Rizvonim. Bolalikda chetilgan ko'ngil rishtimiz balkim bu hijronning muqaddimasi bo'lsa kerak. Tang yo'rishi bilanla seni ko'rishga oldiraydim. Maktabga menish uchun teximi oldiraydim. Chunki maktabga mangsaqla men sen bilan yondashib billa mang'alaydim. Maktabga borsaqla men seni daxlisiz toki kashkirgacha bemalol ko'ralaydim. Kashkirib maktabdan qo'yib berilsak, eng muhim bir narsamni yutirib qo'ygandek, badanimdagi ma'lum bir a'zodan masala chiqib, og'rib qolgandek bir tuyg'uda bo'lib qoladi. Chunki shuningdan keyin sen uyingga kirib ketadingda, atsi tong otqanga qadar xiyolim sendala qoladi. Gulim, bolaligimiz ne kadar beg'ubor, ne kadar go'zal, ha? İnsan mangu cho'ng bo'lmasa, mangu bolaligida tursa, hamma narsa bolalikdagi aksi bo'yicha turmushimizdan yiroqlamasi behli yaxshikan aslida. Gerçi bunun mumkin emasligini bilsem, arzuyimizga xilof holda kundan kunga cho'ng bo'lib, oxiri bugünkidek bir talay keşmiş ve keşmişlerinin mahsulu sifatida azobliq aslamalar qo'ynida qolgan bo'lsaqmi, men yana shu arzuyim bilan bolaligimizdagi shu go'zal yodgor aslamalar bilan allaylanaman. İnsanning xiyol surishi daxlisiz huquq ve mangulik erkinlikku, ha, gulim. Qandoq qilaman? Men shu seni xiyol qilish bilan ko'nglimni ovundirib, seni ve shu kunlarni aslash bilan har kunimni ma'nilik o'tkazishga tirishyapman. Meni behli yolg'iz qo'yding, Malika. Behli uzoqdan beri sensiz qoldim. Oldingda turibdiman. Nemishqa ko'zingni qiyo ichib, meningdek bechora oshiqingga bir marhamat ko'rsatmaydigansan. Nemishqa bu kunlarga qolaman. Shuncha so'ydim, shuncha ko'ydim. Bağrımni atashga tayyor edim.
ve seni barlığım dep durup mu? Nemi dep veslen kiyetmedim? Nemişki sen şu yerde köz aldımdıla. Emma bağırımda emas. Sıkılımen gülüm. Hicranыңdan cenim qallıq çiçekleydi. Yürükümle yep bulay dedi seğinişlerim. İmkansız bir revişte kütüvatımen seni. Qaytip keledi dep işinip qağınım rastilla hoşnala etqandek saranlıq mıdı Rızvanım? Hatalıqım üçün moşunda qattiq cazaladın mı meni? Senince bu caza bek iğir ketmedi mi gülüm? Şundaq bolışını xaladın mı acaba? Xiyalim yeni ötmüşki ketawatıdı. Tam hoşnalığımız, savaqdaşlığımız tolumu şerin bir bağılmış boğun iken əsledi. Şu çağladım başlap, ya ki tuğuluşumuzdala peşanımızga pütülüp ketken bolishi mümkün bu aşıqlıq. Meni söydiğiningdan şadıman idim gülüm. Acayip bəxtlik idik şu küllerde. Dadan senin toluq otur mektepte okuşunga qoşulmadı. Senden ayrılıp qilishga chidamay, sınıf mas'ulimizga yalvardım. Amma seni dedi deb etdim. Davamlıq örlep o'qig'izpaydi. Dadisi qo'ymadi. Muallimga deysang, dadamga nasihat qilib baqqan bo'lsa deb yalvarib, meni oldingizga avatdi, dedim. Muallim mening yo'l boshlashim bilan sizlarning uyga berib, hatto uda bir hafta berib, kunda dadangga xizmat ishladi. O'rganish natijangning yaxshi ekanligini, o'rlab o'qisang cho'qim oliy maktabga o'talaydiganingni, keyincha yaramliq odam bo'lib yurtga sharaf keltirsang, dadangning yuzi yo'riq bo'ladiganligini aytib, hamma ishlarning yaxshi bo'ladiganligi haqida harmay so'zlab, oxiri dadangni qoyil qildi. Shuningdan keyin yana davomli savoddosh bo'lib qoldik. Muhabbat gullarimiz po'raklab, sen bana, men sana çember ças bağlandık. Senin yenimde işgalligin meni xotirjam qiladi. Baxt tuyg'usiga cho'mdiradi. Mushu peti oliy maktabdimi sen bilan birga o'qishni, o'qish bitirgandan keyin yanala yurtimizda birga yildiz tatib qilishni, birga xizmat qilib, to'y qilib, sen bilan baxtga to'lgan tatlıq bir aile qurishni yuragimning qat-qatlaridan arzu qilatdim, cenim Rızvanım. Amma 3 yillik to'liq o'tir maktab hayotimiz 3 kundakla o'tib, hammamizni jiddiylashtirib, yuragimizni titratgan oliy maktab imtihonimi oxirlashdi. Ikkinchi qism. Mushu peti oliy maktabdimi sen bilan birga o'qishni, o'qish bitirgandan keyin yanala yurtimizda birga yildiz tatib qilishni, birga xizmat qilib, to'y qilib, sen bilan baxtga to'lgan tatlıq bir oila qurishni yuragimning qat-qatlaridan arzu qilatdim, cenim Rızvanım. Acaba 3 yillik to'liq o'tir maktab hayotimiz 3 kundakla o'tib, hammamizni jiddiylashtirib, yuragimizni titratgan oliy maktab imtihonimi oxirlashdi. Odatda shuncha tirishchan eding gulum. Har qaysi palladagi natijalaringmi sinf bo'yicha oldingi qatorda turadi. Buningdan hammamiz zo'qlanatdik. Şoňamy sınıf mas'ulimiz her kuni ata-aytan berip, dadangga zerikmay, terikmay xizmat ishlab yurib, sening o'rlab o'qish fursatini qo'lga keltirgan edi.
Lekin gülüm, nemişqikin oliy maktab imtihon natijang ko'ngildagidek bo'lmay qolgan edi. Necha numring kamlab qolganlik sababli imtihondan o'tamagining hammamizni hayron qoldirganida sen imtihonda zehnimni yig'olmadim. O'tamay qolamanmi deb ansirgan seri javobning to'g'risimi xatodek bilinib jiddiylasib ketdim. Uning ustiga dadam, mushu sening birdan bir fursating. Bu qatim oliy maktabga o'tamay qolsang, bir yil to'liqlab o'qishing, kelar yili qayta imtihon berib qilishing mumkin emas degan edi. Shu gap qallamga kirib olib, jiddiyligimni necha hasilyapti. Endi oliy maktabda o'qiyolmay qolamanmi, ha? O'qiyolmayman, shundaqmi? deganingcha yig'lab ketgan edim. Dadang u jahil chol oxiri deganini qildi. Seni qaytalab o'qitmadi. Ham shu kundan boshlab etiz eriqning hamma ishlariga avat kela turdi. Bu qitim muallimning xizmat ishlashimi, maktab mudirimizning yurakni eritgudek gaplarimi faqatla kar qilmadi. Oxiri sen men bilan billa oliy maktabga boramiding? Sana tatishib, men mu oliy maktabda o'qish fursatidan voz kechmoqchi bo'ldim. Lekin sen qor yomg'ir yig'lab turib, bu ishimni faqatla qo'llamaydiganligingni, men bo'lsam-mu o'rlab o'qib, sening orzuyingni billa amalga oshirishimni umid qiladiganligingni aytding. Uning ustiga oliy maktabda o'qimayman degan shu bir eg'iz gapim onamga eg'ir kelib, menga bir hafta ta'til qaradi va shu gapimni ichiga elib olib, o'rin tutib yetib qoldi. Onam ishkinglarga qarasam, yanada o'qishni tanlasam bo'ladi. Biroq men ketsam, sen bu yerda qolading. Behli uzoq ikkilinishdan keyin oxiri o'qiydigan bo'ldim. Bu qarorimdan sen mendan o'ta xushal bo'lib ketding. Ham bag'rimga tashlanib, buqildab yig'lab ketdim. Gerçi oliy maktabda o'qish mening hayotim bo'yi zoriqib kelgan orzuyim bo'lsa-mu, lekin hozir maktabga menish tayyorligi men uchun xuddi o'limga menish tayyorligidek azobli tuyulib ketdi. Chunki men oliy maktabga o'rimchi deydigan shu yurtga ketsam, sen bu yerda qolading. Bu ayrilishni ikkimizga, bo'libmi o'zimga faqatla ravo ko'ranmayotdim. Qandoqli qilsaqmi, bu ayrilish payti yanada ikkimizni dog'da qo'ydi. Dadam, onam, ini singillarim meni uzutib mahallamizdagi to'pliq yo'lda eshak harviliq ketayotganda, sen yo'lning o'ng tarafidagi so'gatlik orasida xeyli bir yagicha kaynimizdan agishib yugurding. Ko'zlaring yoshliq edi gulum. Oydek chehrangni qaplagan g'am tumanini, azob kalkunini sendan yiroq qilishga imkonim bo'lmadi. Uydagilardan izzat atib, yeningga borammidim. Gerçi oldingi kuni oqshimi sen bilan ayrim xo'shlashib, bag'ringda butun dunyoning shodligidan huzurlangan bo'lsam-mu va yana seni o'zimga mangulik bog'ladim deb o'ylab, qaddimni, ruhimni tog'dak ko'targan bo'lsam-mu, sen yenimga kelamay, so'gatlik bo'ylab yugurgan shu daqiqada men mu yeningga borammidim? Kaşki şu çağda kichikkina bir g'ayratga kelgan bo'lsam, dadam onamlarning qandoq o'ylab qilishi bilan hisoblashib o'ltirmay, el mahallaning g'ayvat qilishi, gap tepishidan ansirab, voyim yap yurmasdan harvidan irg'ib tushib, sen tomon yuguraligan bo'lsam,
çoğudek kolunu tutup, mağzını boylap akkan ıssıq yaşlarını öz kolum bilen sürteligen bolsam idim ha, Rizvanım. Şunda qilib, seni g'eriblik basqan, tenhalık öz qoynuğa ağan bu mahallada yalğız qaldırıp, men yiroq bir yurtqa ketdim. Yerim yıldan keyin ta'til qilib kelishim aniq dedi. Lekin şu yerim yıl deganmi 365 kunning 20 idi gülüm. Bu kunlarni qandaq o'tkazish, bu sig'inishlarga qandaq taskin tepish manga ne qadar qiyin bo'lganidek, sana oningdimi bak taskiladiganligi ko'nglimga ayon edi. Kun sanab o'tadiganligimizni o'ylasam, hozirlik kaynimga yenib, yenimga ketgim keladi. Lekin manzili hijronga tutashgan bu yo'lda mening g'oyam ve anam ishkonlarning arzusi bor. Hammamizning, jumladan butun mahallaning umidi bor edi, gülüm. Hamma kishi intiladigan bu cho'ng shaharga, mig'-mig' o'quvchilar bilan to'lgan maktabga ha degandila ko'namay qoldim. Seningmi mushu bolalar orasida bo'lishing, tamoqqa chiqqanlarda, dars orlig'idagi dam elishda, muzokirada, bolalar to'plashib ko'ngil ichish faoliyatlariga qatnashganda, savodoshlarimizning tug'ilgan kunini ve hek bayramlarımızda tebriklaganlarda senmi yenimde bo'lgan bo'lsang, ne kadar yaxshi bo'ladi ha, Rizvanım. Amma bu faqatli mening arzuyum edi, xolos. Men yili hammo dadangning niyatidan yenib qilishim. Bir yil kechiksangmi qayta o'qib, oliy maktabga imtihon berishim ve men o'qiyotgan mushu maktabga kelishingni jon dilim bilan umid qilatdim. Shuningmekin seni xuddi ata ya o'g'in kaynimdan keladigandek his qilatdim. Simaying ko'z oldimdan ketmagan seri, mehring seg'indirgan seri, xiyolimda, yengimda manga xumarliq tikiladigan u ko'zlarim. Chiroyli zinoqlaringni chiqarib, pisingmadi kuladigan yuzlaring nahladidir ma'rab yurgandek, meni tapa deb erkilayotgandek, qaysidir bulunglarga, gullarning orasiga, binoning kayniga, kishilar orasiga yo'shirinib bilib, meni izdigili selib, sho'xliq qilayotgandek tuyulib, yuragim tatliq og'rib ketadi. Seg'inish nima degan tatliqqa gulüm. O go'yo qalrimni o'rkashlatib, tomorlarimda sen bo'lib oqadi. O ba'ayni yomg'ir bo'lib, tanha oqshomlarimga simildab yog'di. O xuddi sho'rliq tuz bo'lib, bag'rimdagi seg'inishlik yaramga chaqildab tamladı. Men şu kunlarni boshdan kechirdim, Rizvanım. Chidog'isiz seg'inish qiynoqlarga bardoshlik berilmaganda, pichoq bilan ismingni belikimga o'ydim. Tenimdan, yuragimdan, qalbimdan qon eqitib turib, sana bo'lgan o'tliq so'ygimni belikimga, ko'ksimga yozdim. Ah, Rizvan. Jinim Rizvan gülüm. Hayatımның ma'nosi eding gülüm. Mavjudligimning ahmiyati, tutqulumning mag'duri, g'ururimning yiltisi eding. Hattada bir yezishib turgan salom xatlar bu seg'inishlarga dal bo'ladi. Mening xatim bormi? Deb to'la so'rab, yotoq boshqurg'uchi ojimiznimi bezor qilib etdi.
ba'zida meni ko'rsa yiroq tilli qo'shimizni turvelishlari kulkamda qistaydi. Sendan kelgan xatning konvert eg'iznimi yetmay turib, lavlarimga besib, yenishlab suyib ketatdim. Gulim. Tonish pochirkang. Seg'inishli qo'rla. Mendan kutadigan umidlaring shu qadar mag'dur beg'ishlaydi menga. Sendan xat kelsa, qo'lim o'rniga qanot chiqqandek bo'ladi. Ajoyib jonlanib, shodlanib ketatdim. Ammo mening shu kichikkina xushalligimni tatib oldim. Gulim. Yo'q. Sen emas. Taqdir tatib oldi. Ta'til qilib, yurtqa mangdiganga oz qoldi deb yurgan kunlarda sendan keladigan xat o'zilib qoldi. Vaqt so'zlib emas, 10-20 kunda bir pochadanmi emas, biroqla xat kelmay qo'ydi. Nima uchun xat yozmaganingni bilamay titildaydim. İçim sıqılatdi. U chaqlada hozirgidek telefonlar bo'lgan bo'lsa, birla telefon urib aloqalashadigan bo'lsam, orada bo'layotgan ishlardan xabar topa olgan bo'lsam, hamda yeningga uchib berib, seni shu tanqislikdan qutuldirib qola olgan bo'lsam, sana o'zim ega bo'lib, qonunliq eringga aylanib, haqiqiy huquqim bilan seni himoyamga oladigan bo'lsam. Uydagilarga xat yozsam-mu, seni so'rash, nemishqa xat yozmaganingni surishtirish imkoniyati yo'q edi. Dadam bilan onam savatsiz. Xatimni ini sing'illarim o'qib bermasa bo'lmaydi. U gaplarimni uydagilarga yozgan xatimda tegilib bo'lmagandikin, amalsiz dardimni ichimga yutdim. Men bir intizorlik bilan kutgan didor kunlari yetib keldi. Ta'til qilib mahallaga qaytganimda ajoyib shodlik va tasvirligisiz kuchli muhabbat hissiyotim bilan ko'chimizga qarab uchdim. Bu cho'l darab yotgan, butun o'zoydin namratliq mung to'kilib turgan mahallada to'y navosi qisib ketgan edi. To'y. Ashu to'y. Ilgari mahallada to'y bo'lsa, shunchalik xushal bo'ladi-ku, gulim. Lekin bu to'y meni faqatla xushal qilmadi. Aksicha, men bu to'y bilan tang butkul xonim monidan ayrilgan, hamma nemisdan judo bo'lgan, quruq mingisi va keraksiz tenidan boshqa hech nima qolmagan bir vayroniga. Ya o'lanmay, ya odamdek yashayamay, sakratda jon talishib yotgan bir bechoraga aylanib qoldi. 3-qism. Ko'chimizga ishkirlab kirgan seri qaynam tashqinliqqa cho'mgan to'y manzarasi menga yaqinlab kelmoqda edi. To'g'risi, men shu to'yga yaqinlab kelmoqda edim. Bizning uyning yenidagi sening uying. Dal shu uyda bo'layotgan bu to'y zodi qandoq gap gulim. Mag'ada odamlarning uyinglarga kirib chiqib yurganiga qarab hayron bo'lib turganimda, kimlarningdir xabar yetkazishi bilan sizlarning uydan oldirab tenib yinib chiqqan onam ko'zlari yosh yo'qi, qapoqlari sangilgan holda quchqini kangri yeyib meni bag'riga bosdi. U meni bag'riga bosdi-yu, bo'qildab to'kilib ketdi. Uzoq mezgillik ayrilishdan keyingi didor ko'rishning xushallig'i mushundoq bo'ladi deb o'yladim boshda. Chunki o'zimni yig'lab tashlagan edim.
oilamdagilarni, mehribon onamni, qadinas mahallamni, hammasidan bakrak seni seg'inish va bu didorning hayojini bilan ixtiyorsiz yig'lab tashlagan edim. Biroq gulim, onam yig'idan o'zini zodila to'xtatib ololmadi. Meni qo'yib bermay quchoqlab, silkinib yig'ladi. İç-içidan urib, o'riq qo'li bilan gajgamni qamollab turib, to'limi ichinishliq yig'ladi. Bir yonga qarsam, sizlarning uydan kelayotgan daqidumboq ovozi, qizg'in to'y kayfiyati, texa hayol shimayla uşaq balalarning Toy kızını körümüz, yürünglar. Yürünglar, toy kızını körümüz. Bu yoqqa, yürünglar, toy kızını körümüz. deyishib, qiyg'itqinicha o'ylanga kirib ketayotgani diqqatimni tortib qoldi. Bu holdan yurakim o'ydi. Qandoq turib bir og'riq topinimdan kirganicha quloqlarimga berib to'xtadi. Uyingda sen birlik qiz. İki akang allaqachon to'y qilib bo'lgan. Bu uyda boshqa yana bir to'y qiz bo'lishi mumkinmi gulim? Ular seni to'y qiz deyotgankan-ku shu mahalda. Onam meni yetilab uyimizga akirdi. Va titrab turgan qo'llari bilan yuzimni silab turib, bugun sening to'ying bo'lganligini aytib berdi. Yuragi tinimsiz kuyib turgan bir oshiq uchun buningdan qayg'uli shum xabar bo'lsinmi, Rizvonim? Onamni ikkimizning ishidan xabarsiz deb o'ylaydim. Lekin uning bu to'ydan xuddi men kabi azoblanayotganligini sezdim. Yana davomli yoshirishning o'rni yo'q edi gulim. Chidam g'ayratimni onunğa bardosh berolmaydi shu chaqning o'zida. Sendan bu holda ayrilib qilishning azobiga chidamay yo'l qo'nib nahliq qildi. O'zimni har yon etib, nari tortib yig'ladim. Xuddi onasini yutirib qo'ygan qo'zdek bo'zlab, suvdan ayrilgan beliqdek to'lg'unib, ichimga patmayotgan jinimni parcha qilib atgidek chidag'usiz bir azobda o'rkirab yig'ladi. Onam bechora meni ching'ida quchoqlab olib, har amallar bilan taskin berishga, ko'nglimni yasashga tirishadi. Lekin bularning foydasi bo'lsinmi gulim? Shu chaqdagi azobimni, judolikning joni alg'ur qiynashlarini kim tushunsin, Rizvonim? Shu holda yig'lab, nahli qilib, varqirab, jarqirab, o'shimdan ketibdimi? Birli esimda qolgani, onam meni talodan yetilab kirar vaqtida darvozamizning qulupini aytib bo'lib, meni sirtga chiqishdan, to'g'risi sening uyingga chiqib, jidal qilishdan to'sib qolmoqchiga. Men dal shu qulub selib taqib etilgan darvoza tubida achchig'im va alam menamni qo'chib, aqlimni ko'ydirganda o'shimdan ketgan ekanman. O'shimga kelganimda to'ychilar allaqachon seni yo'tkab ketib bo'lgan ekan. Mas'alasdek laylab, naga dasab, nani tutqunimni ilg'i qilanmag'idek bir holda sening o'ylang'i chiqsam, dadang menga chaynab purkivatgidek o'shmanlik nazarda qaradi. Uning g'azab yig'ib turgan ko'zlariga qarab, lassida bo'shishib ketdi. Aslida seni nemishqa buncha tezda yotliq qilib etadiganligini, sendan kimga yotliq bo'g'ing borlig'ini so'ramayla, o'z baxtingni qo'lga keltirishingga yo'l qo'ymayla, o'zing tanlab muhabbatlashib turmushliq bo'lish huquqingga tajovuz qilib turib, buncha yotliq qilinishingning sababini so'ramoqchi. Oldi bilan oliy maktabga qayta imtihon berishingni to'sig'ini, endi bo'lganda ikkimizning baxtini nobud qilgani uchun shu jahil dadangdan
bir-birlab hisob olmoqchi edi. Afsus, uning sen qo'rqadigan ko'zlari menimi qo'rqitadi. Sen qo'rqadigan ovozi yana go'rida yig'ib, yuragimni titirtib o'tdi. Sen oliqab qo'y, hammani qilgansan. Qizimni ozdirib, beshini qaydirib yurmagan bo'lsang, bu to'y mundaq ko'ngilsiz bo'lmaydi. Bu so'g'anni mehnat qilmay chiqar o'ylamdan. Dadam shundoq deb ho'kirab, mening oldimga urg'udak bo'lib devaylab keldi. Men qilchi tayyorliksiz holda, hatto dadamga nima deyishimni bilmagan holda astag'ina ko'zimni yumdim. Ursa urvason. Hozirning o'zida chanab, titmi talon qilibasimi mayli. Ish qilib, men bu jondan to'ydim. Anamning qirrida chirqirab meni quchoqlab olishi bilan ko'zimni ochdim. Dadam ching tugilgan mushtini menga tanglab turgan bo'lib, agar onam to'sib turmaganida u mush allaqachon menga tegib bo'ladi. Qo'yib etang, ana, dedim to'limi zaif ovozda. Xalqimni qilsin. Rizvandan ayrıldım. Ular Rizvanımni majburlab boshqa birisiga yatliq qilib yetibdi. Endi yaşlığımның nima ahamiyati bo'lsin? Xolisi o'ldirib etsin meni. İxtiyorga qo'yib bering. Mundaq eg'ir kunda qiynalg'icha o'libli tugishay. Nima davatsan? Sen Rizvan uchun yaşantding, ha? Nazaringda men yo'qmi, balam? Men degan sening onang 9 ay 9 kun qo'rsoq ko'tarib, achchiq to'lg'oq yeb tuqqan. Poq suydikondan ayirib, janimdan atvar bilib beqib cho'ng qilgan onang men. Shu qizni deb meni tashlab etamsan? Men seni mushundaq vafosiz bo'l deb boqqanmidim. Onam maydamga yuzini yiqib, varrada yig'lab Yurgim yana bir qitim qattiq etishdi. Onamni quchoqlab, ichimdan to'kildim. Shu qadar ezilib yig'ladimki, o'g'il bola ekanligimni unutib, erkaklikning chek-chigrisini buzib va hech kimdan yiqmay, butun hayotimga yetkidak, hatto 5-6 odamning bir umr yig'laydigan yig'isini dal shu chaqda to'liq yig'lab chiqdimmikin deb o'ylabmi ketaman hozir. Onam meni ming tasdiqda so'rab uyimizga yondirib chiqdi. Dadam toki biz hovlidan o'tib, ishkirki uyimizga kirib bo'g'ichimi bizni qor yomg'ir tillab turadi. Bir minutning o'tmigi 10 yildan uzun to'yilib, azob hasrat dastidan yuragim qo'qas qo'ygandek kuyatdi. Onam bilan dadam mendan ansirab, hujramda men bilan birga edi. Onamga shuncha yalvorib, yolg'iz qilishni o'tingan bo'lsam-mu, har ikkalasi unimadi. Ular xiyolida yolg'iz qo'ysak, bu ishni kallasidan o'tkazolmay, jiniga qas qilib oladi deb o'ylagan edi. Men bir mushaqqatda yo'rg'an kecha xayrsiz bir tongni quchog'imga to'kib berdi. Kecha urib, yig'lab yetib, qandoqlarcha uxlab qolganimni bilmaydim. Bir chaqda o'ylimizdagi qiyo-chiyolikdan cho'chib uyg'ondim. Mag'dur qashqan putlarim xiyolimni talog'i so'raydi. Aldirab o'yliga chiqsam, dadang va cho'ng akang birdan kaltak ko'tarib olib, bizning o'ylida meni chaqirib, eg'izini buzib, uyimizdagi hammaylarni tillab turadi. Hayronlikda tong qetib turib qoldim. Obdan o'qidi, oliy maktabga o'tdi deb cho'ng bilib yuribdim. Tfi, mehnat qo'yning bolasi.
Anasının emçigini tapamay, başka nemesini emip sağın zedi pes hayvan. Kızımның bəxtiga o'ltirgan sen eşekmi, ha? Endi biz bu mahallada qandaq yüzimizni ko'tarib yurimiz? Men bugun sen soltakni. Dadang meni shundaq deb tiladi. Bu gapni nima sababdan shundaq deganligini menmi bilmadim. Ikkimizni ayirib etib, seni o'zing tanımagan, yaxshi ko'rmagan, xohlamagan birsiga yotliq qilib etib, bizning baxtimizga o'ltirgani ular emasmi ajiba? Endi kelib mening ismimni atab turib, sen qizimning baxtiga o'ltirding deydi. Nima gap bu o'zi? Qo'shni bu qag'amning sazoyi yetib qalla. Qon qarindoshdek o'tganning sazoyi. Qizimizning nomusiga tegib, mushkinga qo'ydi bu tegib asla. Voy, qizmi baqamdigan kishi, qiz balami baqamdigan kishi. Bir chetda dog' yerda putini sunib o'ltiribla kichik boladek tipchaklab yig'layotgan onang chochlarini yulib o'zining yuzlariga o'zi qachatlab shularni dedi. Nomusiga tegib demda. Men oliy maktabga mangadiganning oldingi kuni kechda uyning keyindagi bedilikda birli bo'lib qolganimizni bilib qolgan bo'g'aymidi? Yoki boshqa biri u qandoqchi nomusiga tegish bo'ladi? Har ikkimiz xohlagan. Bir-birimizga ko'nglimiz bor edi. To'y qilamiz deb va'dalashgan. Sen meni kutmoqchi bo'lgan. Men o'qishimni tugatib qaytib kelganda sen bilan to'y qiladigan. Ikkimiz illiq oila qurib, mangu baxtli turmush kechiradigan bo'lgan-ku. O'zimiz xohlaganda yuz bergan ishni bular nemishqa nomusiga tegib davoladi. Dadang bilan akang ota-onamning va qo'shnilarning tutib olganlariga unamay, men tarafga yopirilib, ha deganda meni urush uchun harakat qiladi. Ağzını bozub şu qadar sattillaytiki, şu yerning o'zida og'izdan chiqayotganlarni ne ota bola, ne qo'lim qo'shna, ne yuzi ichilmagan qizlarning anglab turgani bilan hafsalasi yo'qlib bir holda jon jahli bilan dapshunib, butun zuvonini ishq silib tillayotdi. Oxiri sanglam meni bog' ishigidan qochiribdi. Bog' ishigidan chiqib turishimga akangmi yoki dadangmi ish qilib birisining otgan kaltiki beshimga tegib sho'rrida eqib tushgan issiq qon ko'z oldimni qip-qizil bo'yidi. Yo'l bo'yi ixtiyorimni singlimga topshirib, beshim qaygan, putlarim royimga bo'ysunmagan. Beshimdan oqqan qon yuzlarimni, maydamni appoq ko'ynakimning oldini bo'yib bir holda ketib-atdik. Xuddi tush ko'rgandekli yuz bergan bu ishlarning zodi nima bo'lib bu holga kelib qolganiga aqlim hayron edi. Singlim meni hammamning uyiga elib berib, u uydagilarga ahvolni qisqali aytib, meni hammamga topshirib qaytib ketdi. 4-qism. Singlim meni hammamning uyiga elib berib, u uydagilarga ahvolni qisqali aytib, meni hammamga topshirib qaytib ketdi. Shuningdan keyingi bir haftada men hammamning uyida turdim. Hammam meni doktorxonaga olib, yaramni tiktirdi va uyga qaytirib kelib, o'zi bir qo'lliq holimdan xabar oldi. Onam meni yo'qlab hammamning uyiga her kuni bir qaytim keldi. Bosh ko'zlarimni silab, meni quchoqlab, to'kilib yig'ladi. U tatishlaridan, mung to'kilib turgan ko'zlaridan bir dadi bolig'i. Bo'g'andimi bahli ig'ir dadi bolig'i bilinib turadi. Onamdan uydagi ishlarning qandoq bo'lganligini so'rayolmadim. Onam emasmi? Sen bilen boğan o işler çoğulup çıkan iken bu bir nomusluq iş edi.
bularni qandaqmi onamdan so'rayalayman gulim. Lekin mening dardim osmon palak edi. Yuragimga botmaydi. Ko'zlarimdan tashatdi. Bag'rimda qaynaydi. Aradan necha kun o'tganda hammamning o'g'li mendan 1 yoshli kichik navra enimdan sen majburiy yotliq qilingan heliqi odamning seni qiz emaskan, ipitini yo'qotgankan degan sabab bilan to'yning atisla uyingdagilar bilan to'yning atisidagi qoida yo'sullar uchun tayyorlik qilib oldirash yurgan tong saharda seni uyingga akilib qo'yib, ham ota-onangga bir muncha ahonat qilib, seni yetkicha haqoratlab, ondan qaytib ketganligi. Bu ishning 1 soat ichida butun mahallaga pur ketganligi. Al mahallaning ikkimiz, ikki oila va erining qilganlari haqida og'zi-og'ziga tegishmay so'zlashib, o'zaro gap to'shib yurganlik. Texi ikkimiz o'tirsidagi u ishni yillardan beri shundoq davomlashib kelgan qatorga chiqarishib, g'ayvatni ulg'aytib yurganligi qatorliq ahvollarni angladim. Dadam shu ish sababidan o'rin tutib yetib qoptimish. Berib yo'qlab kelishni o'yladim. Lekin onundan bekli qo'rqatdim. Bu turqida yeniga basam, menga ochiqlanib, kesilining yanama adab ketishidan teximi bak qo'rqatdim. Uyga qaytib boray desam, dadang bilan akangning yana xuyi tutib qilishdan qo'rqatdim. Bormay desam, seni seg'inib, ahvolingni bilgum kelib, sarang bo'layli dedim. G'amlarim ko'p edi, gulim. Faryodlarim ichimni yeb bo'layli degan edi. Bir kuni singlim meni ko'gili keldi. Onundan ahvolingni so'rasam, boshlik gapni qochirib demayroq turib oldi. Keyin ching'iga chiqirib, ochiq bilan so'rg'inimda ondan ko'zlariga liqqida yosh ep turib, Aysa akam Rizvon achamni urib, putini sundirib etibdi. Mejidkam uni hujrasiga solab qo'yib, derazadan non tashlab berib beqib etibdi. Men bu yan mang'anda sana deydigan gaplari bo'lsa so'rag'ash kelay deb o'ylisiga chiqsam, Tursun xacham darvozadan tillab, qo'g'lab meni chiqarib etdi. Rizvon acham bilan ko'rishamedim, lekin Aynur achamga deb qo'ydim. O Rizvon achamning holidan xabar olib qo'ydigan bo'ldi. Bek ichim og'rib ketdi aka. Rizvon achamni qutuldirib olib bo'lmasmi? Hech bo'lmasa doktorxonaga olib bo'lsak, sunib ketgan putini doktorlar ko'rib davolab qo'ygan bo'lsa. Deganicha michchida yig'lab etdi. Ah, gulim. Jinim Rizvonim. Necha kundan beri o'zimning holi bilan qopdiman o malika. Sening ne holda ekanligingga qilchimi ko'ngil bo'lmabdiman men. Dadang bilan akang nima degan qabi? Bu ishda bizda xatolik bor degan holatdimi? Shuncha qilish ketamdi. Qarab turib sapsaqli bir odamni urib, putini sundirib etmoqchi bo'ldi qimig'ini. Qandoq bir yurak egisining ishi ha? O'z qizigu sen. Ist. Bu ishlarni anglab, azobim necha hasilnib ketdi. Kashki shu o'qishga bormagan bo'lsam, oliy maktabda o'qimaganga bir kim o'lib qolmagandikin, mush yerda biror ishning peshini tutib, yeningda turib seni qo'g'digan bo'lsam, ularning seni boshqa biriga yotliq qilib etishiga yo'l qo'ymagan bo'lsam, to'yini qilamiz deyishganlarda men uni yaxshi ko'raman. Uni mendan boshqa hech kimga yotliq qilmaysizlar deb sana egi chiqolgan bo'lsam, mo'shuncha ishlar yuz bermas edi ha, gulim. Bo'ppo'g'an ishqa undaq bo'ladi, mundaq bo'ladi deb yurgan foydasi yo'q. Lekin shu topdagi pushaymon va azob meni aqlimdan adashtiraydi dedi gulim. Agar vaqtni keyniga qaytirg'ili bo'lgan bo'lsa, hammani qaytadan boshlayolgan bo'lsak, shu kuni kechda jon chiqadigan ish bo'lsa-mu,
özümni tutib olar edim. Aşu çağda tenteklik qilib, g'unchangni üzmeginimde balkim buncha fojiami yuz bermas edi. Sen Yo'q, degan eding Rizvona. hozir vaqti emas. O'tinib qolay, undaq qilma. degan eding. Ammo men kallam qapoq bo'lib ketdi. Qanday qilishimni bilmadim. Sen tarafdan xabar olmagan seri o'zimni shunchalik yaramas his qilib, o'zimga o'sh bo'lib ketdim. Kerak bo'lganda seni qo'g'diyamagan mendek bir odamning seni so'ydim deyishga nima haqqi bo'lsin gulim? Yana shu navri inim so'zlab berdi. Dadam kesal karvatida ingrab yetib, meningdek bolasi yo'qligini, endi meni ko'ragi ko'zi yo'qligini, yuzini so'rin qilgan mendek bir bachchig'arni hargizmi kechirmaydiganligini aytibdi. Achchiq kulib qo'ydi. Mana yaxshi bo'lsam bir eg'iz maqtamaydigan, hech vaqt rag'bat bermaydigan, yomon bo'lsam tarbiya qilib o'ngchi bilishning o'rniga ha desili voz kechishni, tashlab etishni, uydan qo'g'lab, sendek bolam yo'q, ko'zimga ko'ringuchi bo'lma deyishni. Ikki gapning birsida yomon gaplar bilan qarg'ashni biladigan dadamning gapi. Şunu onam Çoqum oliy maktabda o'qigan bolam degan manga. Dadamning mo'shundaqligidan, yar yo'lak bo'lishning o'rniga yot odamdek muomala qiladiganligi sababidan bu yurtda turmaslikqa, dadamga tayinadigan holga qolmaslikqa undigan onam. Bu dadamning meni tunji qaytib tashlab etishi, tunji qitim mendan voz kechishi emas edi. İlgirimi necha qitim shundoq bo'lgan. Eng ig'ir bo'lgan bir qitimda boshlang'ich maktabda o'qiyotgan vaqtimda qo'y baqqali chiqib, ikki to'yoq qo'y yutib ketganida qo'yni izlab tepishning o'rniga meni urib uydan haydab ketgan. Onam bechora shuncha yig'lab, yalvorib ketsimi, balani uyga kirgizmasang, uni elib onamning uyiga ketaman desimi, onamni beqib darvoza to'di yassi yatdiki, ishini echib meni uyga kirgizgili unamagan. Boshqishning shivirgan ovlab turgan kechasi edi u. Talada so'g'uq jonni olaman deb o'sh qaytib turadi. Kunduzi kiyimim yelingli edi. Muzlab tushib qolay dedim. Uyga kirishning amali bo'lmay, darvoza oldida yig'lab o'tirganimda dadang meni ko'tirib uyinglarga akirib olgan edi gulim. Ras. Shu chaqda ajabmi mehribon kantdoq shu dadam. Ko'zimga noyat issiq ko'rinib ketgan. Quchig'i qo'ymi illiq, qo'ymi yumshoq odam edi. Lekin hozir seni majburiyatli qilib Ondan o'rniga keltirgili bo'lmaydigan xatolik uchun seni urdi. Hatto putungni sundirib etdi. Menmi bir yaramas. Mushu holga tushib qolishingga sababchi bo'lib turibmi, hech nima qilolmay qarab turib qoldim. Singlim yana keldi. U bu qitim sendan xabar elib kelgan bo'lib, kichik akang bilan yangangning seni doktorxonaga elib borganligini, doktorlarning sungan putungni tengib bentilab qo'yganligini, 3 kundan beri doktorxonada ekanligini yetkazdi. Xushalligimda yana ko'zlarimga yosh olashdi. Ammo bu qitim yig'lamadim. Qanot chiqqandek bir chabdaslik ve hayajonda dast turiblar ishga oldi. Yeningga bormoqchi edim gulim. Seni ko'rmoqchi edim. Lekin singlim meni to'sib oldi. Aka, to'xta jinim aka.
Rizvan acamның sana xetti. Singlimning oldimga o'tib, yanchuqidan xatni chiqarishi bilan tang, uning gapining davomini kutmasdan qo'lidagi xatni kap qilib tortib oldi. Canım İlyas, bu yerdan ket. Dadam bilan akamning payli yama. Seni herkes boş koymaydı. Her iş bolsa men özüm üstümge alaman. Bu işler tinçiğice özünü chetga al. Senden ötüney. Mektubinge ketgen. Nemiş boluşidan qat'i nazar çoqum o'qig'in. A'lo natija bilan o'qish bitirib qaytib kelmasam, seni herkesmi kechirmayman. Özümning holi bilan qalay. Sen bo'lsangmi meni xotirjam qilg'in. Berib yaxshi o'qi. Men uchun bo'lsa-mu, texmi tirishib o'qig'in. Seni söyman. Xatning bari yo'qi moshili edi. Qayta-qaytalab, yenishlab o'qib ketdim. Uningdan o'zga qurlab paydo bo'lib baqdi. Xatni mejiqlig'inimcha yana talog'i mangdi. So'ng bechora bo'quldab yig'ilganicha meni quchoqlab oldi. To'xta jinim aka, bama. Rizvan acham seni kamisun degan. Dadisi bilan akisi helimi doktorxonada. Seni keladi deb saqlab turadi. Onunga hech nima qilib beramaganining ustiga yana ansirtib jidalni ulg'aytib yurma. Rizvan achamu avval bu ishlar sal besiqsun dedi. Joyimda chippida to'xtadim. Yig'lamayman degan edim gulim. Ko'z yoshlarim o'zimga bo'ysunmadi. Hayotining 19-bosog'isidan atlab bo'lgan bir o'g'il bola uchun buningdan eg'ir tanqislik, ilojsizlik, bechorlik bo'lamdi gulim. Men zodi qanday qilay? Sana hech ish qilib beramadim. Muhtoj vaqtida yaningda bo'lanmadim. Doktorxonada yatsang, shunchaki bir yo'qlabmi borammisam? Didoringni bir qitim ko'rammisam? Qo'lingni tutib turib, sana tasalli berammisam? Anam bilan singlimning kuchli davati va sening orzuying bo'yicha Urumchiga qaytib ketdim. Maktab texi o'qish boshlamagan. Yotoqlarimiz hammasi taqoq edi. U shaharda maktab sirtida hech qanday tunishim yo'q edi. Avod shaharning qaynam tashqinligiga to'lgan hayot kartinasining qisqa bir ko'rinishi sifatida ko'chalarda maqsadsiz aylanib yurdim. Bu yangi mağar vaqtimda onam yenidiki dadamdan o'g'irliqcha tiqishtirib yiqqan ozg'ina pulini qo'limga tutqizgan edi. Singlimmi cho'ng onam o'z qo'li bilan qo'liqiga taqib qo'ygan bir jup kichik oltin halqasini elib menga tutqizib, xarajat kerak bo'lsa setib qo'yla. Qolganiga anam ishkimiz amal qilamiz. Qo'rsiqni osh qo'yma. Salomatligingga diqqat qil. İmkan topalsam, Rizvan achamning ahvolidan xabar berib turaman. degan edi. 2 kun shu xilda aylanib, dard alam dastidan mas alas yurdim. 3-chi kuni tong atganda qo'limda oxirgi 5 yuanli pul qolgan edi. Bu pul noyati bo'lsa bir vaqt tamoqimga yetadi. 2 kundan beri yetib qopib yurgan dang o'rnidagi o'pchi yotoqqa to'ligidek pulimmo qolmagan bo'lib, mushu pulga atdiganlik tamoq yeb bo'lsam, tushlik, kayshlikning g'emi va yotoqning andishisi bor edi. Karabitimdan yerga tushkim kelmadi. Shu holda o'ltirib uzoq o'ylandim. Zodi pul tepish kerak edi. Ammo singlimning oltin halqasini faqatla sotdim. Nimeli degan bilan cho'ng onamdan tavarruq qolgan emasmi? Tuyuqsiz yenimdagi yotoqdoshlarning Madikar bozoriga bordiganligini anglab qoldim va qiziqsinib so'radim.
Ular devatqan Madikar bozori amaliyotda odam kuchi boyligi bozori bo'lib, kunlik ishlamchilar to'plashib o'ltirib, xaridor kutadigan, birasi uyimda ish bor edi desa, monch pul bering amasa debla ish egisining kayindan berib, bir kun jismoniy amgak qilib, kechda shu kunlik ish haqini elib, ondan qaytadigan, ish egisi ish haqidan boshqa yana bir vaqt tushlik tomoq bilan ta'minlaydigan ish edi. Men Nurjamol bilan ana shu yerda tanishib qoldim. Mundaqcha aytganda, hayotimning, muhabbatimizning boshqacha burilish nuqtasi shu bo'lib qoldi deb aytsammi, ortiq ketmaydi. 5-qism. Yotoq tashlag'i qo'shilib, menmu Madikar bozoriga bordim. Dastlabida qo'rindim. Oliy maktab o'quvchisi turib, ular bilan bilim madikarchilik qilaman deb yurgunim sal har keldi. Uning ustiga qish vaqti bo'lg'achqa havo sovuq. Bir tal popoyka ustida kiyib olgan tosh paxta chapanim bu sovuqqa dal bo'ladigan qilmaydi. Bir turib, bular bilan birga chiqinimga sal pushaymonmi qildim. Ammo yanchuqning holi bo'sh. Qo'rsoq bilan yotoqning g'amini qilmasam bo'lmaydi. Shunga chapanimning yoqasini ko'tarib, sertmisni po'kang'icha etib, qo'limni yanchug'imga tiqib, putlarimni bir-biriga urishtirib, ularga qo'shilib, xaridor kutib turaverdim. Kishilar aldirash ishqi menish qilib turgan bir mahalda Nurjamol Madikar bozoriga keldi. Bu bizning tunji qitim ko'rishishimiz edi. U ish kutib turgan 40-50 cha odam orasidan kiyinishi ratlik, kiyim-kechaklari va usti-beshi pokiza, madaniy chiroy ko'rinadigan to'taylarni tanlab epmandi. Shularning qatorida menmu bor edim. U bizni bir mashinaga chiqarib, ondan shofirga "Sen bularni elib mang'ashtir. Men taksi to'sib kayningdili boraman" dedi. Shofir uningga ma'qullik bildirib yurib ketdi va bizni cho'ng bir restoranga olib keldi. Restoranning ichi behma hashamatlik va zamonaviy yasalgan bo'lib, to'g'risiki har xil fasondagi ayvatlik asma chiroqlar restoran ichini ajoyib chiroyli tusga kirgizib yo'ritib turadi. To'limi ko'rkam zinnatlar, ko'zning yeg'ini yegidek chiroyli jahozlar, ustal o'rindiqlar, joy-joyiga yarashtirib tizilgan lo'nqa, gullar va tamlog'i asqan har xil shakldagi zinnat buyumlari, sizma rasmlar, kichik gilamchilar, osma taxsalar, ikkinchi qavatga olishadigan palampayning bahayvat shakli, pastdan qarmoqqa birinchi qavatdan muhayvatlik, surlik va chiroyli ko'rinadigan ikkinchi qavatdagi sal. Men bundaq ko'rinishlarni faqat televiziya teatrlari va kinolarda ko'rib baqqan. Amaliy turmushdami mushundaqroq bir yerga kelib qolaman deganni yiligacha o'ylabmi baxmagan ekanman. İkinci qavatga chiqadigan palampay yenida ko'zga chiliqdigan alohida takchi ustiga chiroyli tizib qo'yilgan chalg'u asboblarni ko'rib, yuragim o'ynab ketdi. Chunki chalg'u sozlarni qavatli yaxshi ko'ratdim. Dutar chelishni ancha-muncha o'rganganim va bo'lakcha ishtiyoqim bo'lgani sababli bularni ko'rib, yuragim hayajondan tipchaklab ketdi. İxtiyorsiz berib dutarni silab ketibdiman. Ko'rib bo'lgan bo'lsanglar bu yoqqa meninglar, ishni ko'rsatib qo'yay. Keynimizdan birisining ovozi anglanib qoldi. Qarasam, bizni boshlab kelgan shofirning yeniga nadindir ungan bir egiz bo'yliq bola to'timizni sharatlab qo'yib, oldida yo'l boshlab ketaverdi. Bizmi uning keynidan ergashdik.
Şu çağda baya Madikar bozoridan bizni qo'lini chinab turib tanlab olgan restoran xo'jayini Nur Jamol bilan ko'zimiz uchrashib qoldi. U ajoyib bir sirliq nazarda menga qarab turadi. Ajablanibgina eliqi yigitning kaynidan meni vadim. Ha, balalar. Amsa hozir mush ambarni ratlaymiz. Restoranda bor xizmatchilar yetishmagachga aslan taklif qildik. Ammo ish bugun tugishi kerak. Atatiga nechtonni guruch, un, may keladi. Shu narsalar yetib kelguncha ambarni bekorlab, ichini tozalab, havolantirib tayyor qilishimiz kerak. İşni muddatdan burun tugitib bo'lsanglar, ish haqidan sirt yana mukofotmi bormi? U shundoq deb bizga ishlarni ko'rsatib berib, yenimizda avuni u yoqqa, mavuni bu yoqqa deb ko'rsatma berib turdi. Rost gap qilsam, hozirga qadar bunchalik ig'ir ishlab boqmabdikanman. Qaysi zamondan beri tozalanmay tashlanib qolib ekan tang, to'pi besib, Çaşqan o'ngchi o'ynab, un guruchlar to'kilib, ko'ktat va mevalarning qoldiqlari ariyan chechilib, ondan oyoqlarda dassilib bayram bo'lgan, ham bo'lishcha tashlab qo'yilgan bir ombar ekan u. Ichidagi hamma narsani restoranning orqa hovlisiga yo'tkadik. Ondan ikkimiz ichini tamladin, to'rislardan boshlab seyrib, supurib, yana ikkimiz pol surtkish bilan tegini qayta yuyib, surtib, tozalab, eng oxirida egiz bo'yliq bola tutqizib qo'ygan, shamoldatib quritish asbobida bir boshdan quritib chiqdik. Bu ishlarni tugatib bo'lguncha, attiganning sovuqida nefis kelgan tosh paxta chapinim isitib, ig'ir kelib, tarlab, cheka va peshonamdan sho'ruldab ter qo'yildi. Asli harakat qilsa, ishlasa issiq bosadi ekan odamni. Boshda tushda bir vaqtli tomoq beradi degan. Lekin xo'jayinning mardligi tutib ketdimi yoki jabo chekib ketganimizga qarab ichcha og'rib qoldimi, kechlik tomoqimizni restoranda o'rinlashtirib berdi. Qaytadigan chig'imizda xo'jayinning o'rinlashtirishi bilan eliqi egiz bo'yliq har birimizning qo'liga bir kunlikdan shaqi hisobida pul tutqizdi. Ondan Ata necha mashina mal kelmoqchi. Bularni tushirib ambarga bosqili yana odam lozim bo'ladi. Xalqalar mush yerda qo'nib qilib, at keldigan mallarni tushirish pasanglar, yana bir kunlik ish haqqi olasizlar. Hozir ketib, at kelay desanglarmi ixtiyor. Qo'nib qolay desanglar, yataq o'rlashtirib bermas. Nashtini mush yerda qipla ishga tushib ketsizlar. Qandaq? His qamsizlar? deb so'rab qoldi. Men yenimdagilarga qaradim. Azaldan tanishmaydigan bu kishilar bilan bir kun birga ishlash jarayonida tanishib, ichakishib ketgan edik. Ikkisi qoladigan bo'ldi. Yana birisining uyi mushu shaharda bo'lib, buguncha qaytib ketib, ati-atigan keladigan bo'ldi. Menmi qilishni tanlagan ikkaylarning fikriga ovoz qo'shdim. Restoran kechliga ajoyib qaynaydi ekan. Kelib ketayotganlarning to'laliqi va odamni aymantirgidek yasanishlari. Üstü başlarının pozorliqiga gap ketmaydi ekan. Bularning oldida bizdek sahrodan kelgan loy topalla noiti bir ishq baqar yoki tozliqchi bo'lishqila loyiq ekanmiz. Birining kaynidan biri ulab qo'yilayotgan esil naqshi musiqalar, eli tansiga, eli usulga berqirab, musiqa to'xtasa joyiga cho'kib, yeb ichib, kulki chaqchaq qilishib, hayotning fayzini surayotganlarga qarab zo'qim keldi. Bizning shulardan narimiz kam ekanligini o'ylab, aqlim qarang edi. Tamoq chiqarish ko'znikining yon tarafidagi xaridor yo'q vaqtda kutkichilar aram oladigan qatori o'rindiqlarga kelib o'tirdik. Yenimdagi ikkisi yangisila uyatliq yerlari kaynidan ko'rinib qolgandek qisqa yubka, ko'nglaklanik yeyolgan, kiyimlarining tarliqida ko'ksi va kassasi etilib chiqib ketay deb qolgan, qo'ltiqlari,
Maydalari, dömbilari ochoq kiyimlar ichida beliqdek piltinglab yurgan qiz ayollarga qarab, ko'zini ekletib o'tirardi. Ammo gulim, ularning nazari tushganlar, ko'zlari yo'rg'ilab yurganlarda mening asla rayim yo'q edi. O'ltirsam, qopsam, g'emimsan. Her nefsimde o'ylag'inim, yat etganim, ansirginim sen eding. Senimi bu qiz ayollar orasida tasavvur qildim. Tuyuqsiz atlas ko'ngliklik turqung ular orasida paydo bo'ldi. O'rimi chechingning uchini o'ynab, qiyniq o'sma qo'ygan qishingni bo'sh emirib, hammaga hayronlik va yatsirash nazarida qarab, pirqirab usul o'ynayotganlarga do'qiribgina kishilar orasidan meni isteding. Ko'zlarimiz uchrashgan hamon xumar ko'zingga g'illadi yosh elib, men tarafga yugurdim. Shu chaqda nadindir dadang paydo bo'lib, belikingdan qamallab so'ragan peti seni talog'i epmangdi. Rizvon! İxtiyorsiz varqirgan peti o'rnimdan turib ketibdiman. Ikkisining ko'zi qizladi bo'g'ishqa menga diqqat qilmadi. Lekin restoranning pul yig'ish o'rnida volbul kiyimlar ham to'kilib turgan oltin jabduqlar ichida qaytib o'tirgan birsining restoran xo'jayini Nur Jamolning ko'zlari izchil menda edi. Onun tikilib qarashlaridan ayminib ko'zlarimni ep qochdim. Mundaq o'tiraversam, xiyollarga berilib, bo'ruqtirmab bo'lmoqda edim. Shunga oshxonaga kirib, ichidagilarga yordamlashdim. Chapanimni selib, bir yonda qo'yib, popaykamning yengini turib etib, qochiydim. Qoch tugisa, ko'ktat axladim. Ko'ktatlar ulgursa, kutkichilarning qo'lidan sirtdan yig'ib kirilgan qochquchilarni oldim. Shu chaqdimi Nur Jamol atoydan kelib, menga bir haza qarab turdi. To'xtamay ish qilayotganimni ko'rib, nimalarni o'ylaganini bilmayman. Qarab turganda qiladi. Men uningga kaynimni qilib turib, ishlarga yordamlashaverdim. Rost emasmi? Bekor turg'icha bekorga ishlar debdigan ko'nalar. Bir chaqda qarasam, u yo'q. O'rniga ketdi deb o'yladim ichimda. Restoran kech soat 11 ga yaqin ondan tinchidi. Shuningdami ba'zi mehmonlarning ketkusi yo'q edi. Biroq tijorat to'xtaydigan chaq bo'lib qolganligi uchun amalsiz o'yinlarni yig'ishtirishib, eshikdan bir-birlab chiqib ketishdi. Tozaliqning cho'ngi shu chaqda boshlandi. Barliq kutkichilar hammasi harakatga kelib, restoranning bulung pishqoqlaridan tortib, oli qo'ymay tozalab chiqishdi. Menmo armay yordamlashdim. O'ltirgan ikkisi mening fidokorligimni ko'rib, sal ta'sirlandi bo'g'ay, ularmi harakatga keldi. Ishchi teshini besiq turib, ishini taqagan chaqda soat 11:30 bo'lgan edi. Egiz bo'yliq bola bizni yotoqqa o'rinlashtirib qo'yish uchun boshlab manganda Nur Jamol meni chaqirib qoldi. Siz to'xtab turing. Dedi u piyoladek yo'g'on oltin o'ziki volildab chaqnab turgan ko'rsatgich barmoqini menga chinab. Men yenimdagilarga qarab qo'yib suzilib qoldim. Ular egiz bo'yliqning kaynidan chiqib ketdi. Qarasam, behli jon ko'ydirib ishlat ketdingiz. Hamilsam bu yerdan emasda qilasiz-a? deb so'radi u sinchi ko'zlarini usti beshimga tikib. Men Janubiy Shinjongdan. Uning ko'zlaridan ko'zimni qochirib javob berdim. Nima bo'lib bu yerga kelib qoldingiz? Qaytiribla so'radi u. Oliy maktabda o'qiyman. Ta'til vaqti bo'lg'achqa ishlab ozroq pul topay deb bozorga kirgan. Shu gapni davatgan chig'imda
tunji qitim madigarchilik qilganim esimga kelib, bo'yinlarimgacha qizirib ketdim. Nimandaq yaxshi. Dedi u sal hayajonlanib. Hozir sizdek balalar az uchraydi jumu. Ota-onasining pulini xashlaydiganlar jiq. Ba'misa jadal qiladi. Siz yaxshi ekansiz. Yaraysiz. Rahmat. Og'zimdan shu gap oralli chiqdi. Har holda xijillik tuyg'usidan qutuldim. Ilanga. Bu bugun bir kunlik qo'shimcha ish haqqingiz. U menga ko'k ranglik 100 yuanlik puldan 3 varaq tanladi. 300 yuan degan pul shu zamonlarga nisbatan katta cho'ng pul edi. Uning ustiga bir kunlik ish haqqimni oboyli ep bo'lgan bo'g'ashqa bu pul haqiqatan ortiq edi. Men pulni og'ili uning aytirib oldim. Biroq u pulni akilib, qo'limga niqtab turib tutqizib qo'ydi. Shu chaqda ikkimizning qo'li tegishib, tok soqqandek ajoyib bir hayajon davrab o'tdi. U men hech qachon ko'rib boqmagan bir xil ezqu nazarda ko'zlarimga tikilib qarab turadi.